Assalomu alaykum. Nerazdушка uchun 6lik va 3lik list qalinlikdagi gnezdolarimiz sotuvga chiqdi. O'lchamlari 27 ga 20, bunaqasiga ham 20 santimetr bo'ladi. 6 millimetrligi. Ichlari ham 6lik. Yonlari ham ochiladi mana. Eshigini u tarafga ham, bu tarafga ham qo'ysanglar bo'ladi. Ilish uchun hamma joylari bor. Mana havo aylanishi ancha yaxshi qilingan, tomlaridan ham, yonlaridan ham havo aylanishi uchun qilingan eshiklari. Bu uchligi xuddi shu, razmerlari bir xil, faqat 3 millimetrli listda qilingan. Bu bozorbop, narxi arzonroq chiqqan. Shuning uchun uchlikdan qilingan. Bemalol buyurtma bersanglar bo'ladi.